Assalomu alaykum hammaga. Biz Bog'ot tumanidamiz. Namuna mahallasi, Do'stlik ko'chasi, 6-uy, Plotnik Xursand og'amni uyindamiz. Bu yerga ko'mirdan отопление o'tib berganmiz. Hamma narsa o'zlarimizdan bo'ldi. 7 batareya qo'yildi. 90 штук. Keyin котёл, труба, ori bari hamma narsasi o'zlarimizdan bo'ldi. Bu endi birinchi batareyamiz. Bir oxirgi точка. Dibine ikkinchi batareyamiz. Kiravergan yere 15 qo'yib berdik. Bina uchinchi batareyamiz bir kichkina spalniy bo'lganligi sababli 13 dona qo'yib berdik hammasini. Shunga российский краник lar qo'yib, bukib, резьба yonib qo'yib berganmiz. Shunda bukilganini, резьба yonganini aytaverasizlar dedi. Bu yere bukmasak отвод qo'yiladi и резьба pishiriladi. Отвод imiz 4000 so'm, резьба miz ham 3000 4000 so'm. Bu yerda 7000 so'm, bu yerda 7000 so'm. 14 000 so'm foyda bo'ladi shu narsada. Shuning uchun ko'rsatib o'tamiz. Bu yana 4-chi batareyamiz zalda. Bu yer ham 15 ta qo'yib berdik. Bu yeri birinchi точка bog'liq sabab. Taxminan 5-chi batareyamiz. Kuxnyasini qo'ymadik, o'rtaliq bo'lganligi sababli. Baxana tomiri bor ekan, kichkina, bu yer ham 10 qo'yib berdik. 6-chi batareyamiz. Keyin bunda bonisi kichkina ekan, bu yera 10 tavsiya etmadik, lekin uyni egalari 5'si bo'ladi dedi. Shuning uchun 5'li qo'yib berdik. Lekin iloji bo'lsa 10dan kam qo'ymanglar boniga. Nima uchun desa, xonalari 18 gradus bo'ladi, so'qishmaslik yotish uchun. Lekin bonining issiqligi yo'q deganda 20-25 gradus bo'lishi kerak. Tanaga suv deganda so'qishmaslik uchun. Iloji bo'lsa 10dan kam qo'ymagan ma'qul. Bu yerdan boqimizga chiqarib berdik, uchakda qo'yildi. Endi sizlarni котёл lar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu uyimizga 25 500 000 so'm pul chiqdi.